Selam cemaat, siz o'zingizning qo'yda ekanligingizni bilasiz. Vertikal video nihoyat. Bu shorts bo'lar endi, short deydi. Mana bizning kameramiz bor. Mana uning obyektivi bor bitinaymi qaranchik bultayib tura ol. Hammaning problemasi bu obyektivga bir nendida linzalar ham üstüme filtrlar kiygizib bo'lmay. Bunda anday bir qoralmagan, umuman rezbasi yo'q. Linzalar kerak. Kim deganda obyektivning o'zini saqlash uchun to'sondan beriluvdan u hech cheksiz meni tushib ketacak bir qo'ya, ham hech cheksiz u beton bo'lacak yoki asfalt. Bәхетем булса balki temir bo'lar. Tushib ketuvi vaqt masalasigina endi. Shunga ko'ra jamoat hech cheksiz bu obyektivga nima bo'lsa tashliq ham saqlash linza kerak. Mana uning boshini. Qatı o'yladim jamoat, anlarsın o'ylagandan so'ng sikrib turib sal tatib tag'in bir topqir o'ylab qo'ydim. Nechishlarga, nechik birketirga, nechik kolxoz ittirga bunda. Ham endi shunday fikrga keldim. Mana uning o'zining qopqashi bor. Mana shu ittirib kiygizila ol. Mana shu ittirib ship ittirib o'tirtila. Qorab turdim demaydim. Eniksin mening qopqashim ishga jitmaskan hali. Balki menga piyala qo'yib bo'lar dedim. Shunga ko'ra oldim mana shunday filtr. Mening diametri 72 degan. Mana bu da qopqashida tugel 72 mm. Ya'ni ul mana shu ayttirib tugel bo'lsa ular bir tegiz mana. Ya'ni rezbasi ham qopqashi tugel ideal. Menda ikki usul bor endi. Birinchisi mana butun tugaraga bo'yicha tishkilab chiqasan da drill bilan, andarsan qirlarin birozgina shumartasan. Ham endi ikkinchi usuli qo'yroq yoki natfil olasan, mana shulay qirlab ekran-ekrangina ishqiy boshlaysan. Ham endi 1-2 mm ishqigandan so'ng o'rtasi o'zidan o'zi tushib ketarga tegish. Men hozircha jamoat ikkinchi usul tezroq, ham o'ng'ayliroq, shunga ko'ra har natfilni topsam, shuning bilan o'yib qo'yim. Ham endi menda teshik bo'lgandan so'ng shu teshikka mana bu linzani mana shu kiygizib qaraymiz. Onda hech cheksiz kirmayacak. Menda kolxoz davom etacak tuni bo'yi. Nasıl bilaman. Kelib chiqsa shab bo'la, kelib chiqmasa qopqash olasa bo'la endi. Mana bit, nihoyat. Tek jamoat, tekstim men mana kishga bir 45 minut motoshqanmandir ishqib. Lekin problema bu menda kirmaydi hali. Kirib bitmaydi. Bir yoqqa kirsa, ikkinchi yoqdan yoriq qoladi. Har zажигалка bilan jiltib biroz shulay torttirib qarayman men mana. Xotin ko'rsa bitta bor endi конечно. Tak, mana yumshara boshladi. Yo'q, kirmay. Men bunda jamoat tililikka ko'chdim bitalay bo'lmasdan. Shamgina bulishmasmaydi, bir nechikda kiritib bo'lmadi. Har mana buni timbirini qizdiramiz. Piyalasana narsa bo'lar bilmayman. Qizdiramizda, anlarsang mana bu plastikni shuning ustiga o'tirtamiz, ham ularni eritib kirga tegish. Ham urus aytmishning nasmертni yopishirga tegish shunda. Mening kiygizirligiga qolmadi endi. Oxir shekda mana shunday ayberbarlikqa keldi. 2 topqir qisqardi, butun aybersini eritib bitirdi. Ham endi jamoat kiygizibda qarasak, hali mana evet, bo'ldi bu xo'rliq. Bunda yoriq. Otang boshqa xatli, ham endi bu albatta bunda jo'nlab turmay, kelib turali. Tajribaning natijasi jamoat pishmadi, o'ngmadi, kelib chiqmadi. Tak jamoat, 3-kunga fiyaskadan so'ng tag'in bir motoshib qaradim bitalimda. Bu yo'l endi tuplakilarga bo'ldim ishga. Aytam, kolxoz bilangina bo'lmay, bunda rancha kerak. Ham endi bu obyektivning butun razmerlarini oldim, butunisini ko'rsatdim, butunisini o'lchab chiqdim. Avitada 3D printer bilan ishlatuvchi kishi topdim. Ham shunga butun razmerlarini berdim-da, ham endi motorgina bir bujra yasatirga bo'ldim. To'g'ri keladigan aytib. Natijada jamoat mana shunday bir kelib chiqdi. Mana ishini ixtiyor etsak, mana bundaning mana bu chiqib turadigan, tirpayib turadigan bir ulushida bor. Ham endi mana bunda bu o'shunda rezbasi bor o'zina ko'ra. Kassadan yiroq ketmagani obyektivning o'zingda mana bunda bir tirpayib turadigan ulushi bor. Ya'ni bu bujra teoriya bo'yicha mana bundan ortidan kirib, mana shunda xatlik kelib, mana bu tirpayib turadigan ulushina xatlik kelib yetib, shunda treylerga tegish. Bu boshindan, bu o'shindan. Mana bu filtr tutashaq bunda burilib qo'yilib. Teoriyada shulay. Kirib o'tirdi. Ham endi uni bir ulushida qoldi bunda, birozgina. Naq rezba ulushigina. Filtr kirib o'tirdi. Men sen aytdim, bunda da tiraldi. Ham endi hatto turadi. Silkinmaydi, bir qo'yada ketmaydi. Butun birisi idealni to'g'ri keldi. Mana bir degan shashakka bo'lgan nima? Hatto men o'zimning da eslarim ketdi. O'zim ham nechik shulay razmerlarini to'g'ri keltirib bitirib bo'ladi deb. Lekin bir qiziqlay birsa oshiqlandi bitarim mana.
Үәт булды бу тамаша җәмәгать. Ягъни моның бөтен кырые менә монда күренеп тора. Иң киң почмак белән алдырганда. Әз генә якын айтсаң, кырыйлары бетә, ләкин бу инде килеп терәлде диярлек монда. Уңга хәтле күчерергә кирәк, күренмәсен өчен. Һәм инде ул селкенгәндә барыбер күренә, чөнки матрицасы эчтә уйнаклый һәм кырыйларын алдыра. Фиаско номер 2. Тагын да зурлык ясарга кирәк. Инде үземнең 3D принтер аласы килә хәзер. Моның белән кешегә йөри башласаң, камераңны да калдыра зулайндан нарсын тиздән. Шундый хәлләр җәмәгать. Бик матур килеп чыкты, ләкин бик файдасыз. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт. Миңа гарлек, сезгә контент.